Nexia 1 avtomobilini so'ragan obunachilarimizga 2006-yilda ishlab chiqarib, rafqasi bilgan dedilar, qattiq udar bo'lmagan mashinaga 4900 kelishtirib berasiz. Variantlar bor. Gaz balon o'rnatilgan avtomobilga yaxshi holatda demokrat qilishlar 5200 ga. Tambur, ha? Tambur. Nexia 1 avtomobilini so'ragan obunachilarimizga 2006-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 son avtomobil, yaxshi holatda, yangi akkumulyatorlar bilan birga bamperlari qara qilingan, balonlari yaxshi holatda, anchagina xizmat qiladi. Akkraskasi bormi mashinani? Kraska yo'q. Zanglar olingan. Zanglar olingan. To'rtala oynasi siklopodyomnikda ko'tariladi. 5 konditsioner. Ana. Pravega 177 000 km yo'l bosgan ekan avtomobil. 2006. Sons. Yaxshi holatda, shu zangchalari kraskasi bilgan dedilar, qattiq udar bo'lmagan mashinaga. Arqa holatdan ko'rsak agar, zapas balonlarini o'rniga propan gaz balon o'rnatilgan avtomobilga yaxshi holatda demokrat qilichlari bor avtomobilni. Nexia 1 son avtomobili. Aka, narxini qancha so'rayapsizlar? 4800. Kamborun kelishtirib beriladimi? Kelishtiriladi deb o'tdi avtomobilni. 4600 ga berar ekanlar naqd pul bo'lsa. Nexia 1 sonsidan. Nexia 1 so'ragan obunachilarimizga Nexia 1 avtomobilda 2004-yilda ishlab chiqarilgan ekan avtomobil, konditsionerlari bor. Sons motor yaxshi holatda. Propan gaz balonlari ham bor ekan. Balonlari anchagina xizmat qilib beradi. Yaxshi holatda balonlari. Kraskasini toza deb o'tdi avtomobilni. Ana. To'rtala oynasi siklopodyomnikda, lyuks konditsioner 228 000 o'zini probegi deb o'tdilar. Lasetti magnitofon qo'yilgan, poliglot tashlangan, chuqurlar qilingan avtomobilga. Nexia 1 sons. Yaxshi holatda. Sanchalari yo'q ekan. Arqasiga propan qo'yilgan ekan. Zapas balonlar turibdi avtomobilni. Zangchalar kraska sepilganmi aka? Sepilmagan, ha? Bo'lmasa radnoy dedizlar. Narxini qancha dedingiz aka? 5,5. Variantlar, barterlar bormi aka? 5,5, yana kam bor, kelishtirib beradilar. Nexia 1 sons avtomobildan. Spark avtomobilini so'ragan bo'lsangiz, Spark avtomobili, avtomobil 2014-yilda ishlab chiqarilgan ekan, ikkinchi pozitsiyadan. Birkalari 15. Poliglot tashlangan avtomobil. Rычаглар almashtirilgan, yaxshi holatda. Spark. Ikkinchi pozitsiyadan. Balonlari 185x65 R14 размерда anchagina xizmat qilib beradi. Gullari yaxshi holatda avtomobilni balonlari. Tonirovkalar qilingan arqa bo'y. Damkrat kulchilari bor. Zapaska balonlar joyida. Aka, buni yili necha? Yili? 15, ha? Probegchi? Telefon gapirib o'tsa, aytamiz. Aka, probeg qancha buni? 1 kurup. Narxini qancha dedingiz? 5700. Kambor. Variantlarga bo'ladimi aka?
Naq pulga 5700 yana kam bor, kelishtirib beray ekanlar. Tumanni faralari ham bor, Spark'a avtomobili. Nexia 2 avtomobilini so'ragan obunachilarimizga Nexia 2 avtomobili 2010-yilda ishlab chiqarilgan, Dons motor, yangi akkumulyatorlar dilkor o'rnatilgan. Balonlari o'rta hol. Anchagina xizmat qiladi. Dons es konditsioner prosta variantidan o'ynalar ruchka bilan ko'tariladi. Aka probeg qancha buni? 46000 probeg ekan. Ana propan gaz balon. Zapas balonlari yaxshi holatda ekan. Demokrat kulchilari bilan birga aptechka, suv, hamma narsasi bor. Aka kraska bo'lgan joyi bormi? Osha krilo. Polni sepilganmi? Polni osha krilo sepilgan. Aka narxini qancha dedingiz? 5700. Variantlar bormi barterga? Yo'q, menda. Nalichiga kelishtirib beradilar. Nexia saragan obunachilarimizga Dons variantdagi Nexia avtomobili. Ana. Dons yangi akkumulyatorlar, 5 konditsioner avtomobil. Lyuks variantida 2015-16 ekan yili. Dons oynalari ham 16. Ana. Pastroq qilsak agar oynalari qo'lda ko'tarilib tushiriladi. Dinkalari yaxshi holatda. Qasini ochib ko'rsak agar. Aka probeg qancha buni? 40000 probeg ekan. 15 diska balon o'rnatilgan, yangi balon. Anchagina xizmat qiladi. 195 ga 60 R15 razmerda. Orqasiga kelsak agar. Zapas balonlar joydan qo'zg'almagan. Avtosalonga предлагать qildilar, xudo xohlasa borib obzor qilamiz. Kraskasini toza deb o'tilgan avtomobilni 6400 dollar narxini so'rayaptilar, yana kelishtirib arzon qilib beray ekanlar. Nexia 2 Dons variantidan. Spark avtomobilini so'ragan obunachilarimizga oxirindagi Spark avtomobili 2012-yilda ishlab chiqarilgan avtomobil. Shera toshcha tekkan jo'chalari kraska sepilgan. Amak probeg qancha buni? Bir quruq yo'l bo'lgan. To'rttala oynasi chiqlopajumlikda. Ikkinchi pozitsiyasi. Chiqib bo'liklar qilingan avtomobil. Kraska bo'lgan joyi bormi amak? Labay? Paroglari kraskasi bilgan. Eski motorda avtomobil. Yaxshi holatda motorxonalari. Paroglari ana shu kraskasi bilgan deb o'tdilar, ana shu paroglari. Shunday. Ayoq izi bo'lganda. Motorlar yo'q yemaydimi, amak? Chotki. Zapas bo'lmalari. Turibdi demokrat kulchilari bilan birga. Bu narxini qancha deyapsiz amak? 4900. Kelishtirib berasiz. Variantlar bormi amak? Bez varianta. Moshinga bartirga ham bo'lmaydi. Naq pulga yana kelishtirib arzon qilib beradilar. 4900 ga Spark avtomobili. Nexia 2 avtomobilini so'ragan obunachilarimizga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 Sons konditsionerlari bor, yangi akkumulyatorlar o'rnatilgan avtomobil. Yaxshi holatda gidravlika balonlar, Lincoln balon, Eurodiska 15, 195 ga 55 R15 razmerda avtomobil balonlari. Stalvoy rangda avtomobil. To'rttala oynasi siklopajonlikda ko'tarilib tushiriladi. Chiqol poliglar qilingan avtomobilga.
Poliglar yaxshi holatda. Arqasini ochib ko'rsatsak agar. Ama kraska bo'lgan joyi bormi? Joyi yo'q. Sir zanchalari hozirgina kelgan ekan. Zanchalari sons. Metan gaz balonlari bor. Balonlari yaxshi holatda, demokrat kulchilari bor. Ozgina yemirilib ketgan ekan. Zapas balonlari. Краскасыны таза деп отыр автомобильне. 5200 икән. Тамбур, а? Тамбур. Тамбур бартерлагачы? Бартер. Матиз. Мен матиз. Матиз белән бартерге килсә булай икән. Next 2.